Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Omonmisiz? Bormisiz? Darsimga tayyormisiz? Sizni ko'rib shod, xurram, xursandman. Bugun men ham. Aziz o'quvchilar, bugungi ona tili darsiga tayyormisiz? Unda boshladik. 11-sinflar uchun ona tili darsi. Bugun sizlar bilan o'tgan darsda yozgan inshoingizni o'zimiz tekshirib, tahlil qilish yo'llarini o'rganamiz. İnşa yazıp çarşamadınız mı? Yazgan inşayınız ne? Kamida to'rt marta o'qib chiqqandirsiz. Qayerlarda biz xatoliklarga yo'l qo'ydik? Qayerlarda o'zimizning fikrimizni mustaqil, aniq va lo'nda ifoda etib oldik? Bir tekshirib olamiz. Avvalo inşa rejasidan boshlaymiz. İnşaning rejasini tuzish uni yozish jarayonidagi eng muhim bosqichlardan biridir. Demek ki siz reja tuzar ekansiz, eng muhim bosqichda ekanligingizni unutmang. Rejani to'g'ri tuza bilsangiz, o'z fikrlaringizni aniq va izchil bayon etish holatiga kelasiz. Zero, dengizda ketayotgan kemalar qirg'oqdagi mayoqqa qarab o'zlariga yo'l belgilaganligi singari, insho yozayotgan shaxslar ham ma'lum bir reja asosida o'zlarining fikr va mulohazalarini qog'ozga tushira boshlaydilar. Rejani to'g'ri tuza olish. Yaxshi tuzilgan reja inshoning izchilligini ta'minlaydi. O'quvchi reja asosida qaysi fikrdan keyin qaysisini bayon qilishni aniq his qilib turadi. Har tomonlama o'ylab tuzilgan, o'zida inshoo mavzusining hamma jihatlarini yaqqol aks ettirib turgan reja yarim inshoo demakdir. Aziz o'quvchim, qarangchi, siz qanday reja tuzdingiz? Necha marta o'zgartirdingiz rejangizni? Siz agar to'g'ri, aniq o'z fikrlaringizni ochib berish uchun, o'zgalarga yetkazish uchun aniq reja tuza olgan bo'lsangiz, siz demak yarim inshoo yozibsiz. Reja inshoning nihoyatda ixcham, londa shaklidagi o'ziga xos ko'rinishidir. Ma'lumki, umum ta'lim va o'rta maxsus ta'limdagi inshoo rejasi xarakter jihatidan ikki xil bo'ladi. Sodda, murakkab reja. Aziz o'quvchim, siz sodda reja tuzdingizmi, murakkab rejami? Reja turi yozilayotgan mavzuning xususiyatiga qarab tanlanadi. Sodda rejani murakkab rejaga qarama-qarshi qo'yish, biri ikkinchisidan afzal deb bilish to'g'ri emas. Gap rejaning qaysi turini tanlashda emas, uni qay tarzda tuzishdadir. Demak, siz yozgan inshoni tekshirayotgan o'qituvchi birinchi o'rinda tuzgan rejangiz mavzuga qay darajada mosligiga e'tibor qaratadi. Aziz o'quvchim, siz agar sodda reja tuzgan bo'lsangiz, siz murakkab reja tuzmabman-da degan fikrga kelmang. Agar murakkab reja tuzgan bo'lsangiz, sodda reja tuzganimda kamroq yozardim degan fikrga ham kelmang. Mavzu doirasida qaysi reja sizga qulay? Ushbu mavzuni yoritish uchun qaysi biridan foydalansangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana bunisi muhim hisoblanadi. Siz to'g'ri tuzgan rejani ustoz tekshirar ekan, rejaning izchilligi qay darajada mavzuga mosligiga alohida e'tiborni qaratadi. Mazmun va yo'nalish. İnşa mavzuları mazmun va yo'nalish jihatidan turlicha bo'ladi. Adabiy mavzularda ko'proq murakkab reja tuzish ma'qul bo'lsa, adabiy ijodiy va ijodiy mavzularda inshoo yozishda sodda reja tuzish ma'qul. Undan tashqari, mavzu mumtoz adabiyot yoki zamonaviy o'zbek adabiyoti materiallari haqida bo'lishi mumkin yoki yozuvchi hayoti ijodi. Badiy asarning g'oyaviy mazmuni, asardagi qahramonlarga tavsif berishni talab qiladigan mavzular ham bo'ladi. Inshoo uchun qaysi reja mos? Agar badiy asarning g'oyaviy mazmunini yorituvchi inshoga sodda reja tuzish ko'proq mos kelsa, obrazlarga tavsif berishni taqozo etadigan mavzularga murakkab reja tuzish ma'qul. Inshoning rejasini tuzishdan avval mavzuni yoritish uchun qanday masalalarga e'tibor berish lozimligini o'quvchi mustaqil aniqlashi va o'z xohishiga ko'ra rejani tanlashi mumkin. Aziz o'quvchi, sizga o'tgan darsda mustaqil bajarish uchun
erkin mavzudagi inşa berilgan. Erkin mavzudagi inşanı ise rejasini tanlash tamamen ixtiyoriy. Siz sodda rejadan ham, murakkab rejadan ham foydalanib reja tuzishingiz mumkin. Rejaning sodda murakkabligi emas, uning qay darajada mavzuga mosligi muhim hisoblanadi. Demak, badiiy asarning g'oyaviy mazmunini yaratish uchun murakkab rejalar ko'proq mos bo'lsa, badiiy asardagi obrazlar tavsifiga yuzaga kelganda sodda rejalarni tuzish maqsadga muvofiq bo'ladi. Umuman bu fikrlar ham nisbiy hisoblanadi. Siz mavzuni qay darajada yoritishni istaysiz? O'z fikr doirangiz qaysi reja uchun mos? Ana shunga qattiq e'tibor qaratasiz va to'g'ri mos rejani tanlay bilasiz. Rejada tinish belgilari. Ana endi tuzgan rejangizga qarang va tekshirib oling. Kuzatishlar shuni ko'rsatadiki, deyarli o'quvchilarning ko'pchiligi inshoo yozganda oddiy reja bilan murakkab rejadagi tinish belgilarini to'g'ri qo'llay olmaydilar. Odatda reja oddiy bo'lsa, reja so'zidan keyin nuqta, murakkab reja bo'lsa, ikki nuqta qo'yiladi. Yodingizda bo'lsin. Siz qaysi rejadan foydalandingiz? Reja so'zidan keyin qanday tinish belgisini qo'ydingiz? Tekshirib oldingizmi? To'g'ri yozibsizmi? Murakkab reja. Shuningdek, murakkab rejada 3ta turoqli qismlar bo'lib, ular kirish, asosiy qism va xulosadir. Maktab darsliklarida kirish va xulosa so'zlaridan keyin odatda nuqta. Asosiy qismdan keyin hamisha 2 nuqta qo'yiladi. Siz agar murakkab reja tuzgan bo'lsangiz, kirish va xulosa qismi bitta turoqdan iborat bo'lsa, undan keyin nuqta qo'ygan bo'lishingiz kerak. Agar 2 yoki undan ortiq turoqli qismlardan iborat bo'lgan bo'lsa, siz xulosa va kirish qismidan keyin ham 2 nuqta qo'yishingiz kerak bo'ladi. Asosiy qism hamisha kamida 2 turoqli qismdan iborat bo'lganligi uchun 2 nuqta qo'yiladi. Ayonki, kirish va xulosalarning bitta bo'limdan tuzilgani sabab bunday holatda hamisha nuqta qo'yiladi. Shu o'rinda aytish joizki, agar insho rejasi kengaytirilsa, ya'ni kirish va xulosa qismlari ham bittadan ortiq bo'limni o'z ichiga qamrab olsa, bunday holatda bu so'zlardan keyin 2 nuqta qo'yiladi. Demak, xuddi shu tinish belgilaridan murakkab reja tuzganingizda to'g'ri foydalandingizmi? Bir tekshirib oling. Qanday rejada yozish bu o'quvchining o'ziga havola. Ixcham va asoslangan. O'ziga murakkab rejani tanlagan o'quvchining qobiliyati yuqori, iste'dodli ekanligidan darak beradi. Aziz o'quvchim, agar siz murakkab ko'rinishdagi rejani tanlagan bo'lsangiz, demak sizning qobiliyatingiz yuqori va yuksak iste'dod sohiblaridan birisiz. O'quvchi insho yozar ekan, rejaga izchillik bilan rioya qilishi va har bir bandda aytilgan fikrlarni ixcham va badiiy shakllarda asoslashi zarur bo'ladi. Rejada aytilgan fikrlar yodingizda bo'lsin. Insho matnida o'z ifodasini topishi kerak bo'ladi. Uni izchillik bilan to'g'ri va savodli yorita bilsangizgina siz mukammal insho yaratgan bo'lasiz. Har bir o'quvchi rejaning maqsadga muvofiq tuzilishi, insho yozishni ancha qulaylashtirishini to'la anglab yetsa, yozma ish yozish malakasini singdirishi ham shuncha osonlashadi. Aziz o'quvchilar, uy qurar ekanmiz, biz avvalo unga poydevorni to'g'ri tanlay bilishimiz kerak bo'ladi. Poydevori mustahkam bo'lmagan uy vaqti kelib qulab ketishi mumkin. Siz tuzayotgan reja aynan inshoning poydevori hisoblanadi. Poydevori qanchalik mukammal, qanchalik to'g'ri tuzilgan bo'lsa, siz shunchalik qulay, shunchalik oson tarzda mukammal ko'rinishdagi mahorat bilan inshoni yoza olasiz. Inshodagi asosiy qism ishning butun mazmunini, g'oyaviy uyg'unliklarini va yo'nalishlarini o'quvchilarning dunyo qarashini, fikrlash doirasini o'zida yaqqol aks ettiruvchi qism hisoblanadi. E'tibor bering. Yuqorida o'tgan darsda aytganimizdek, har qanday insho 3 qismdan iborat bo'ladi. Kirish, asosiy qism va xulosa. Asosiy qism umumiy inshoning 10-15%ini, xulosa qismi umumiy yoziladigan insho matnining 10-15%ini, asosiy qism esa
70-80 foizini tashkil etishi haqida gaplashgan edik. Siz bermoqchi bo'lgan, siz yoritmoqchi bo'lgan fikrlarning asosiy qismini siz asosiy qismda ifoda etasiz. Odatda inshoning kirish qismida yozuvchining hayoti va ijodi bo'yicha umumiy, qisqa va aniq gaplarni bitish maqsadga muvofiq. Shuningdek, bu qismda ma'lum bir asarning yaratilish tarixi yoki g'oyaviy yo'nalishlari haqida ham yozilishi mumkin bo'ladi. Asosiy matnda esa o'quvchilarning ma'lum bir insho mavzusi yuzasidan mulohazalari, fikrlari o'z aksini topmog'i darkor. Shuning uchun ham insho yozayotgan shaxslarga o'zlari uchun aniq bo'lmagan mavhum mavzular bo'yicha yozma ish yozish tavsiya etilmaydi. Aziz o'quvchim, siz biron bir mavzuda insho yozyapsizmi? Avvalo shu mavzu doirasida ma'lum bir bilimga ega bo'lishingiz, kerakli ma'lumotlarni, kerakli materiallarni to'play bilishingiz kerak bo'ladi. Shu mavzu doirasida siz ma'lum bir tushunchaga, ma'lum bir bilimga ega bo'lmas ekansiz, sizdan mahorat bilan yozilgan inshoni so'rashning keragi yo'q. Shunisi qiziqki, aksariyat o'quvchilarimiz adabiyotimiz tarixida muhim o'rin tutgan mashhur asarlarni o'qimay turib ham, ulardagi timsonlar yoki asarning mazmuni haqida insho yozishga kirishaveradilar. Natijada ular asarni yaxshi bilmaganliklari uchun ko'plab chalkashliklarga, noaniqliklarga yo'l qo'yadilar. Bunday salbiy holatlarga duch kelmaslik uchun o'quvchilar birinchi navbatda darslikdagi materiallardan yaxshi xabardor bo'lishlari lozim bo'ladi. Shundagina o'quvchilar inshoning asosiy qismida mavzu yuzasidan o'zlarida hosil qilingan bilim va ko'nikmalarni hech qiynalmasdan batafsil bayon qila oladilar. Aksariyat o'quvchilarimiz ma'lum bir asar yoki ma'lum bir ijodkor haqida tugal bilimga ega bo'lmay turib ham o'sha mavzuda insho yozaveradilar. Bu tamoman xato hisoblanadi. Avvalo siz shu mavzu haqida yuqorida aytganimdek aniq bilimlarga, aniq faktlarga ega bo'ling. Ana o'shandagina inshoni badiiy tarzda ifoda etib bera olasiz. Jiddiy yondashing. Yozuvchining ijodi bo'yicha fikr va mulohazalar bildirilayotganda, timsollarga tavsif berilayotganda shoshma-shosharlik bilan ish tutish, chala fikrlarni bayon etish yaramaydi. Aytilayotgan fikrlar she'riy va nasriy parchalar bilan asoslangan taqdirdagina insho mazmuni risoladagidek bo'lishi mumkin. Hech qachon ushbu insho mavzusi yuzasidan ma'lum bir fikrga ega bo'lmay turib, bu inshoni yozishga kirishmang. Qachonki sizda bilim yetarli bo'lsa, ana o'shanda shoshma-shosharlik bilan bildirilayotgan noaniq fikrlar inshoingizdan o'rin topmaydi. Ana o'shandagina siz risoladagidek insho bita olasiz. Sozni o'z o'rniga qo'y. Har bir so'zni o'z o'rnida qo'llash, og'zaki so'zlashuv uslubiga va shivaga xos so'zlardan qochish, adabiy til me'yorlariga rioya qilish inshoning qimmatini oshiradi. Inshoni yozar ekansiz, nafaqat mantiqan ishchilikka, balki savodli yozishga ham harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Siz shivaga xos so'zlardan, har xil keraksiz so'zlashuv uslubiga xos bo'lgan jumlalardan qochishingiz kerak bo'ladi. Yozilayotgan har bir gapda o'quvchining ijodkorligi, mustaqil fikrlashi barq urib turmog'i kerak bo'ladi. Ma'lum bir narsa haqida fikr bildirar ekansiz, o'zingizning mustaqil mulohazalaringiz, mustaqil fikrlaringiz o'z ifodasini topishi kerak bo'ladi. Inshoning xulosa qismida esa o'quvchilarning insho mavzusi bo'yicha umumiy xulosalari, mazmunning hozirgi davr bilan bog'liq jihatlari, asarning tarbiyaviy ahamiyati, timsonlarining zamondoshlarimiz uchun namunaviy tomonlari haqida fikrlar yuritiladi. Ya'ni siz xulosa qismida aynan shu jihatlarga e'tibor qaratasiz. Xullas, insho yozish o'quvchidan birinchi navbatda bilim va malaka, e'tibor, mustaqil fikrlash hamda ijodkorlikni talab qiladi. Xatboshi. Insho yozish malakasini hosil qilishda xatboshi haqida ma'lumot berish ham talab etiladi. Xatboshi bosma yoki yozma matnda xatning birinchi qatoridan joy tashlab boshlash deyilgan. O'zbek tilining izohli lug'atida har bir yangi fikr satr boshidan boshlanadi. Binobaran, xatboshi yozma ish muallifning mulohaza yuritayotgan masala yuzasidan yangi fikr bayon etayotganini bildiradi.
İnşoda juda bo'lmaganda rejada qayd etilgan alohida moddalar yuzasidan bayon etilgan fikr xat boshidan boshlanadi. Demak, inshoda jami 5 modda berilgan bo'lsa, o'quvchi kamida 5 marta xat boshidan yozishi lozim bo'ladi. Aziz o'quvchilar, siz insho yozdingiz, nechta xat boshidan foydalandingiz? İnşoning moddalari nechta qismdan iborat? Ana shu qismlarni sanaysiz va hech bo'lmaganda insho rejangiz 5 moddadan iborat bo'lsa, 5 ta xat boshi bo'linishi kerak bo'ladi. Xuddi shu tartibni sanab chiqing. Qanchalik to'g'ri yondashgansiz. Ba'zan moddaning ichki qismida bir necha fikr bayon etiladi. Ana bu vaziyatda ham siz har birta yangi fikrni alohida xat boshidan yozishingiz kerak bo'ladi. Ularning har biri ham xat boshidan boshlanadi. Xat boshi o'quvchida bir mulohazani yakunlab, ikkinchisiga o'tish malakasini hosil qilishda muhim ahamiyatga ega bo'lib, inshoning sijil reja asosida yozilishini ta'minlovchi omillardan hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, inshoingizni tekshirib chiqdingizmi? Xo'sh o'quvchim, o'zingizni o'qituvchi sifatida qarab, ustozingiz o'rniga qo'yib, inshoingizga bir baho berib ko'ringchi. Nechi baho qo'yarkansiz? Bugungi insho mavzusi yuzasidan yaratilishi kerak bo'lgan moddalarga to'liq rioya qilinganmi? Javob beradimi insho yozish ko'nikmasiga? Baholab bo'lgan bo'lsangiz, sizga bugungi dars uchun mustaqil bajarish uchun topshiriq. Yozgan insholaringiz kamchiliklarini bugungi darsda olgan bilimlaringizga tayanib tekshirib chiqing. Xatoliklarni umumlashtirib, ularni bartaraf etish yo'llari haqida ilmiy matn tuzing. Matningizga mos sarlavha tanlang. Aziz o'quvchilar, mana bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Darsim yakunida sizga mustahkam sog'liq, to'lmas iroda tilayman. Hech qachon ilm olish yo'lida to'xtamang. Keyingi darsda oynay jahon orqali sog' omonlikda yuz ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Ekran qarshiga kelgan aziz 11 sinf o'quvchilari. Sizlar bilan navbatdagi onlayn maktab loyihasidagi biologiya fanini ko'rishtirganimdan bag'oyatda xursandman. Demak, unday bo'lsa bugungi darsni boshlaymiz. Marhamat. Bugungi darsimizda sizlar bilan reja bo'yicha 8-chi amaliy mashg'ulotni bajaramiz. Demak, marhamat qilib, unday bo'lsa amaliy mashg'ulot daftar mavzusini yozib oling. Demak, bugungi amaliy mashg'ulotimizning mavzusi biosferada suv, uglevod, azot va kislorod fosfor va oltin gurtning davriy aylanishini o'rganish deb nomlanadi. Marhamat. Agar mavzuni daftaringizga yozib olgan bo'lsangiz, unda demak, bugungi mavzuimizning asosiy mazmunida sizlar bilan biokimyoviy sikl, uglerodning aylanishi, azotning davriy aylanishi, kislorodning davriy aylanishi, suv aylanishi, fosforning davriy aylanishi va oltin gurtning davriy aylanishi kabi tushunchalarni yana bir marta esimizga tushirib o'tamiz. Marhamat, unday bo'lsa boshladik. Eng birinchi bo'lib uglerodning aylanishi. Biz bilamizki, koral poliplari, molyuskalar, uglerodlar birikmalaridan o'z skeleti va chig'anoqlarini hosil qilishda foydalaniladi. Bu organizmlar nobud bo'lgach, ularning qoldiqlaridan ohaktosh yotqiziqlarini hosil bo'lishda ishtirok etadi. Shu tarzda uglerod ma'lum muddatga davriy aylanishdan chiqariladi. Uglerodni uzoq muddatga davriy aylanishdan chetga chiqishi ko'mir, neft, torf kabi qazilma boyliklarining hosil bo'lishi bilan ham bog'liq bo'ladi. O'simliklar, hayvonlar va insonlar hayotiy jarayonlarida uglerod qaytadan davriy aylanishga qo'shiladi. Ana endi azotning davriy aylanishi. Kimyo fanidan sizlarga ma'lumki, molekulyar azot atomlari orasida bog' o'ta ham mustahkamlikka ega. Ko'pchilik tirik organizmlar molekulyar azotdan foydalana olish qobiliyatiga ega emas. Shu sababli azotning davriy aylanishida uni fiksatsiyalash va foydalanish mumkin bo'lgan shaklga o'tkazish muhim jarayonlardan biri hisoblanadi. Endi esa kislorodning davriy aylanishi. Yerdagi hayotni atmosferadagi gazlar tarkibini muvozanatda ushlab turadigan fotosintez jarayoni kislorodning davriy aylanishiga zamin tayyorlab beradi. Yashil o'simliklar va sianobakteriyalar biosferaga kislorodni yetkazib beruvchi hisoblansa, kislorod organizmlarning nafas olishi uchun ham zarur bo'lgan biogen element hisoblanadi. Kislorod fotosintez natijasida hosil bo'ladi va tirik organizmlar nafas olishida organik birikmalarning oksidlanishi uchun ham
sarflanadi. Kislorod tirik organizmlarda uchraydigan anorganik moddalar shulardan suv, karbonat kislotaga, kalsiy karbonat va organik birikmalarning tarkibida uchraydi. Aziz o'quvchilar, anenislar bilan suv aylanishi kabi tushunchalarga e'tibor beramiz. Okean va dengizlar yog'ingarchilikdan oladigan suv miqdoridan ko'p suv bug'latadi. Quruqlikning yog'ingarchilik tufayli oladigan suv miqdori undan bug'lanadigan suv miqdoridan anchagina ko'p hisoblanadi. Suvning davriy aylanishini ta'minlovchi asosiy kuch bu quyosh energiyasi hisoblanadi. Quyosh energiyasi hisobiga okean va dengiz yuzasidan suv bug'lanadi. Suv quruqlik yuzasidan va o'simliklardan transpiratsiya natijasida ham bug'lanadi. Suv bug'lari havo oqimlari bilan bir joyda boshqa joyga harakat qilib, past haroratli zonalardan bulutlarda kondensatlar bilan fosforning davriy aylanishini yana bir marta esimizga olamiz. Demak, fosfor bu asosiy biogen elementlardan biri hisoblanib, u nukleik kislotalar, ATF, hujayra membranasi, jintin, ya'ni tish qatlamlari va suyak to'qimasi tarkibiga kiruvchi muhim bir biogen element hisoblanadi. Fosforning davriy aylanishi tirik organizmlar faoliyati bilan ham chambarchas bog'liq. Redutsentlar fosforning organik birikmalarini parchalab, mineral holdagi fosfatlarga aylantiradi. Hosil bo'lgan fosfatlar o'simliklar ildizlari tomonidan o'zlashtiriladi. Azot va uglerodddan farq qilib, fosfor atmosfera tarkibiga uchramaydi. Uzoq geologik davrlar mobaynida hosil bo'lgan tog' jinslari uning manbai hisoblanadi. Ana endi oltin gugurtning davriy aylanishi. Oltin gugurt oqsil va aminokislotaning eng muhim tarkibi hisoblanib, tabiatda oltin gugurt asosan vodorod sulfit va sulfit angidrid kabi gazlar holatida mineral moddalar, sulfitlar va sulfatlar ko'rinishida ham erkin holda uchraydi. Suvda yaxshi erish xususiyatiga ega bo'lgan sulfatlar o'simliklar uchun asosiy oltin gugurt manbai hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, mana sizlar bilan amaliy ishimizning eng birinchi qismi bilan tanishib chiqdik. Ana endi ikkinchi qismda sizlarga beriladigan topshiriqlarni bajarishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, shulardan biri mana bu rasmga e'tibor beramiz. Bu yerda sizlarga uglerodning davriy aylanishini izohlashingiz kerak deyilmoqda. Demak, bu yerda biosferada uglerodning qayta to'planishi va tirik organizmlar uchun uglerod qanday ahamiyatga ega ekanligini daftaringizga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, bu vazifani bajarish uchun sizlarga birozgina vaqt beriladi. Aziz o'quvchilar, agar bu vaqt orasida siz bu vazifani a'lo darajada bajargan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Keyingi rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda azotning biokimyoviy siklini izohlashingiz kerak bo'ladi. O'simliklar, hayvonlar, mikroorganizmlar azotni qanday shaklda o'zlashtiriladi deyilmoqda. Marhamat. Aziz o'quvchilar, agar bu topshiriqni ham bajargan bo'lsangiz, unda keyingi topshiriqqa e'tibor beramiz. Keyingi topshiriqda kislorodning biokimyoviy siklini izohlashingiz kerak bo'ladi. Kislorodning o'simlik va hayvonlar hayotidagi ahamiyatini ham tushuntirishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Agar bu topshiriqqa ham javob topgan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Keyingi rasmda suvning biokimyoviy siklini izohlashingiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda suvning davriy aylanishidagi aylanishining biosfera uchun qanday ahamiyatga ega ekanligini aniqlashingiz kerak. Marhamat. Unda davom etamiz, aziz o'quvchilar. Keyingi rasmda esa oltin gugurtning biokimyoviy siklini izohlashingiz kerak bo'ladi. Oltin gugurtning kemosintez jarayonida tutgan o'rnini ham aytib berishingiz kerak. Marhamat. Agar bu topshiriqni ham bajargan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Keyingi rasmda esa fosforning biokimyoviy siklini izohlang deyilmoqda va biosferada fosfor qayerda to'planishi mumkin? Marhamat. Agar bu topshiriqlarni bajarib bo'lgan bo'lsangiz, unda sizlarga beriladigan kelasi darslikdagi vazifalarni ham yozib olishingiz kerak. Darsligingizdagi 156-161 sahifalardagi mavzularni o'qib va tushunganlaringizni daftaringizga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, shuning bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. Sizlar bilan kelasi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Adabiyot darsi orqali ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Keling, sizlarni bugungi mavzu bilan tanishtirib o'tsam.
Aziz o'quvchim, biz o'tgan darslarimiz davomida Abdulhamid Cho'lponning Kecha va kunduz asari xususida suhbatlashgan edik. Bugungi darsimizda ushbu roman yuzasidan olgan bilimlarimizni birgalikda mustahkamlaymiz. Asarda uchrayotgan qahramonlarni birgalikda tahlil qilamiz hamda o'rganamiz. Cho'lpon asarlari mudroq xalqni tong yulduzi kabi uyg'otishga da'vat etadi. Adibning Kecha va kunduz romanida xalqning g'aflat uyqusida yotgan bir holati Razzoq sufi, Qurvon bibi, Ishon bobo, Mingboshi, Miryoqub va Zebi obrazlari orqali yorqin tasvir etilgan. Kecha va kunduz kishini o'yga toldiradigan, kecha, bugun va erta haqida inson umrining mazmuni to'g'risida fikrlashga undaydigan asar bo'lib, yoshlarning milliy ma'naviyatini shakllantirishida muhim o'rin tutadi desak, adashmagan bo'lamiz. Aziz o'quvchilar, biz asar davomida Razzoq sufining xarakter xususiyatlari bilan tanishib chiqdik. Keling hozir Razzoq sufiga xos bo'lgan xarakter xususiyatlarini yana bir marta yodga olamiz. Demak, sufi o'zidan ulug' va kuchlilar gapirsa, "Hovva, hovva" deb tasdiqlaydi. O'zidan past va kuchsizlar gapirsa esa, "Yo'q, yo'q" degan ma'noda inkor etadi. Doimo qovog'idan qor yog'ib turadigan, kamgap, indamas, damini ichiga solgan ziqna odam sifatida tasvirlanadi. 20. asr boshlaridagi ijtimoiy muhit 7 avlodi dehqonchilikdan non topib yegan Razzoq sufini tekinxo'r kimsa-yu munofiq dindorga aylantiradi. Demak, u kunu tun Ishon boboning huzuridan chiqmaydi va Ishon bobo ortida topilgan 1-2 tanga bilan ro'zg'orini tebratadi. Xotinini fitna deb chaqirishi, Ishon boboga ixlos qo'yishi, O'g'ay akasi bilan muomala munosabatlarida Razzoq sufining xarakter xususiyatlarini yana bir bora ko'rishimiz mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, biz asarning o'qish jarayonida Zebi obrazi bilan yaqin bo'lib qoldik. Keling birgalikda aynan mana shu Zebiga xos bo'lgan sifatlarni yana bir bora yodga olamiz. Zebida o'zbek ayollariga xos fazilatlar jamlangan. U poklik, go'zallik, tozalik va navqironlik timsoli. Zebi to'rt devor ichida kishini erksiz qiluvchi havolardan nafas olib ulg'aydi. U ko'proq otasidan qo'rqadi. Zebini hayotsevar qilgan omillardan bittasi uning jarangdor ovozi edi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, aziz o'quvchim, aynan uning mana shu ovozi, ya'ni xush ovozi uning kelajagiga, taqdiriga zamin yaratadi. Zebi Mingboshiga zahar berib o'ldirishda ayblanib, 7 yil Sibirga surgun qilinadi. Bu Zebining hayotida ro'y bergan eng mudhish voqealar edi. U o'zi Mingboshiga zahar berganini bilmaydi va sud jarayonida ham sodda samimiy o'zbek qizlariga xos javob bilan javob beradi. Akbarali Mingboshi obrazi bilan yana bir bora yaqindan tanishib o'tamiz. Akbarali Mingboshi belida kumush kamar, yonida kumush sopli qilichi, ustida zarbof choponi bo'lmasa, hech kim uni amaldor demaydi. Mansabparast, zulmkor, savodsiz va qo'pol inson. Miryoqubning aqli bilan ish ko'radi. Miryoqubsiz u biron bir qaror qabul qila olmaydi. Millat, xalq, ma'rifat ideallaridan bexabar, johil va savodsiz Akbarali noyib to'ra buyrug'ini qonunga xilof, o'z vataniga xiyonat ekanligini o'ylab o'tirmay, zamonaviy maktabni yopadi va yomon otliq bo'ladi. Asarda voqealar rivojida aynan Miryoqub bilan shu xususida gaplashgan jarayonlarni yodingizga solmoqchiman. Miryoqub gazetada bir jadidchi aynan Mingboshining bu ishi haqida maqola yozganini aytadi. Va aytadiki, noyib to'raning o'zi ham ushbu maktabni yopib qo'ya qolsa bo'lardi. U bu qabih ishni sizning qo'lingiz bilan bajardi va sizni yomon otliq qildi, deydi. Cho'lpon Akbarali obrazi orqali mustamlaka Turkistondagi idora usulini, to'ralar va mahalliy amaldorlar o'rtasidagi munosabatlarni juda yaxshi ko'rsatadi. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, mahalliy amaldorlarning razil qilmishlarini mana shu Akbarali va uning atrofidagi obrazlar orqali ochiq-oydin aks ettiradi. Asarni o'qish jarayonida Qurvon bibi obraziga ham duch kelamiz. Bu Zebining onasi sifatida gavdalanadi. Demak, xokisor, samimiy, o'zbek ayollariga xos fazilatlarga ega. Qizi Zebini juda yaxshi ko'radi.
Uning taqdiridan ko'p qayg'uradi, lekin turmush o'rtog'i Razzoq Sofiga qarshi chiqa olmaydi. Zebining ayanchli taqdirini o'ylab telba bo'lib qoladi. Qarindoshlari olib ketib davolashga harakat qiladilar, lekin bundan hech qanday foyda bo'lmaydi. U Zebini ko'rganlarga maqtab, u haqida maqtashdan charchamaydi va to'satdan xongrab-xongrab yig'laydi-yu, yoriltosh kugini xirgoyi qilib shunday she'rni aytadi. Zebi, Zebi, Zebona, men ko'yingda devona, seni sotdi o'z otang, men bo'layin sadag'ang. Zahar berib oshingni, pirim yedi boshingni, Zebi, Zebi, Zebonam, qayda qolding dilbarim, dedi. Aziz o'quvchilar, taqqoslang degan mashqimizni birgalikda bajaramiz. Men bu asardan Miryoqub va Akbarali obrazlarini oldim. Siz yana boshqa bir obrazlarni ham bir-biriga taqqoslashingiz mumkin ekan. Demak, biz dastavval Miryoqubga xos bo'lgan xususiyatlarni sanab o'tamiz. Kelishgan, ko'rkam, yoqimli qiyofaga ega, o'tkir aql va farosat egasi, ishbilarmon, tadbirkor sifatida gavdalanadi. Xo'sh, Akbaralichi? Akbarali Miryoqubga zid ravishda badbashara, beo'xshov, dag'al, qo'pol va baqroq, omi, zehni lavozimi darajasida emas, xunik va bedavo obraz sifatida ko'z oldimizda gavdalanar ekan. Aziz o'quvchilar, biz bu asarni o'qir ekanmiz. Agar Cho'lpon kunduz qismini yozganda bu asar nima haqida bo'lar edi? Keling birgalikda taxmin qilib ko'ramiz. Demak, Cho'lpon kunduzni yozgan taqdirda unda kimlar va qanday tasvirlangan bo'ladi deya savol qo'yamiz hamda birgalikda javob berishga harakat qilamiz. Sibir maktabidan chiniqqan va ehtimol yangi oila qurgan Zebining ahvoli namoyon bo'lsa ajab emas. Va yana bitta mavzuki bu Qrimda tarjimonning muharriri Ismoil boboy ta'sirida ma'rifatlashgan, jadidlashgan, xalq manfaatiga qayisha boshlagan Miryoqub. Demak, kunduz qismida biz Miryoqubni xalqparvar, xalqning g'ami bilan yashaydigan bir obraz sifatida gavdalanadi deya taxmin qilamiz. Shu ikki asosiy qahramonning keyingi hayoti tasviri kunduzning markazida turishi mumkin edi deya siz bilan birgalikda mana shunday xulosalar qilamiz. Aziz o'quvchilar, mana biz yuqorida ushbu asar xususida birgalikda suhbatlashdik. Qahramonlarning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini tahlil etdik. Keling endi mustahkamlash uchun sizlarga savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Javoblar ichidan to'g'ri javobni toping. Demak, ushbu 3ta javobning qaysi biri to'g'ri-yu, qaysi birlari noto'g'ri ekanligini birgalikda tahlil qilamiz. Kecha va kunduz romanining boshlanish qismida vaqting ketdi, naqting ketdi epigrafi qo'llangan. Bu javob to'g'rimi aziz o'quvchilar? Albatta yo'q. Bu asarni o'qish jarayonida biz xamal keldi, amal keldi degan epigraf keltirganligining guvohi bo'lganmiz. Keyingi ma'lumotni o'qiylikchi. Kecha va kunduz romanida Akbarali o'z uyining qabristonlar qadar jimjit, xonaqohlar qadar unsiz bo'lishini istaydi. Bunday istak Akbarali obraziga xosmi? Albatta yo'q. Bu Razzoq Sofiga xos bo'lgan xislatlardan biri edi. So'nggi ma'lumotni birgalikda o'qiymiz. Kecha va kunduzda O'lmasxon ko'kdagi oyga qarab, yerdagi oyni o'ylaydi. Bu aynan bizning darsligimizda keltirilgan so'zlar edi. Demak, javobimizni tekshirib olamiz. Ushbu javob javoblar ichidagi eng to'g'ri javob ekan. Keyingi savolimiz yana javoblar ichidan to'g'ri javobni topishimizga to'g'ri keladi. O'qiymiz. Kecha va kunduz romanida Razzoq Sofi indamas, damini ichiga solgan ziqna odam sifatida tasvirlanadi. Keyingi ma'lumotlarni ham o'qib ko'raylikchi. Zebining dugonasi Enaxon mingboshining qizi edi. Bu javob menimcha noto'g'ri, chunki Enaxon mingboshining qizi emas edi. Mingboshining qizining ismi nima edi, aziz o'quvchilar? Ha, to'g'ri topdingiz. Uning ismi Fazilatxon sifatida asarda keltiriladi. So'nggi ma'lumotimiz Zebi, Qurbon bibi, Kumush, Saltanat, Kecha va kunduz romani qahramonlari. Bu javobni to'g'ri deya olamizmi? E'tibor beringa, bu yerda Kumush obrazi o'tgan kunlar romaniga tegishli. Bizning Kecha va kunduz asarimizda ushbu qahramonning nomini keltirilishi sizni chalg'itishga urinish edi. Demak, to'g'ri javobni bilib olamiz. Kecha va kunduz romanida Razzoq Sofi indamas, damini ichiga solgan ziqna odam sifatida tasvirlanadi.
Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga javob oldingiz degan umiddaman. Keling endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlar berib o'tsam. Birinchi topshirig'imiz roman yuzasidan olgan taassurotlaringizni sinfdoshlaringiz bilan o'rtoqlashing. İkinci topshirig'imiz esa kecha va kunduz romanini to'liq o'qib chiqing. Ushbu asarni to'liq o'qib chiqish jarayonida bugungi darsimizda suhbatlasha olmagan, ayrim qahramonlarning xarakter xususiyatlarini ochishga ulgurmagan jarayonlarimizni o'zingiz uchun bilib olasiz. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi masalalar yechish. Daftaringizni olib, bugungi mavzuni yozib oling. Sizlar bilan o'tgan darsdagi mavzularni takrorlash uchun bir nechta masalalar ishlaylik. Birinchi masala: havodagi uzunligi 700 nanometr bo'lgan yorug'lik to'lqinining uzunligi olmosda qanchaga teng bo'ladi? Olmosda yorug'lik tezligi 1/125 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga teng. Berilgan. Lambda H teng bo'ladi 720 nanometr. Bu yerda H harfi bilan havo belgilangan. Va barobar 1/125 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga teng. S barobar 3 ko'paytirilgan 10 daraja 8 metr taqsim sekund bu yorug'likning vakuumdagi tezligi. Topish kerak bo'ladi lambda oni, ya'ni yorug'likning olmosdagi to'lqin uzunligini. Formulasi: to'lqin uzunliklari formulasidan foydalanamiz. Lambda o teng bo'ladi lambda h bo'lingan n ga. Bu yerdan n barobar S taqsim V ga teng. Yuqoridagi formulaga qo'ysak, lambda O teng bo'ladi lambda H ko'paytirilgan V bo'lingan S ga. Formulasini chiqarib oldik. Ana endi hisoblashni bajaraylik. Lambda O teng bo'ladi kasr chizig'i suratida 720 nanometr ko'paytiriladi 1/125 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga. Bu chiqqan natija bo'linadi 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga. Metr taqsim sekundlar qisqaradi, 10 darajasi 8lar ham qisqaradi. 720 nanometr 1/125 ga ko'paytirilib, chiqqan natijani 3 ga bo'lsak, bu 300 nanometrga teng bo'ldi. Demak, yorug'likning to'lqin uzunligi olmosdagi 300 nanometrga teng ekan. Keyingi masala. Shishada tarqalayotgan elektromagnit to'lqinning chastotasi 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 14 Gz ga teng. To'lqin uzunligi 625 nanometr. Shishaning nur sindirish ko'rsatkichini toping. Berilgan. Nu barobar 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 14 Gz ga teng. Lambda barobar 625 nanometr. Bundan metrga aylantiradigan bo'lsak, nano qo'shimchasi 10 darajasi -9 ga teng. Virgulni chap tomonga 2 ta xona sursak, 10 darajasi -9, 10 darajasi -7 ga aylanadi. Demak, bu teng bo'ladi 6/125 ko'paytirilgan 10 darajasi -7 metrga teng bo'ldi. S barobar 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga. Topish kerak bo'ladi nur sindirish ko'rsatkichini. Formulasi: n barobar s taqsim v formuladan foydalanamiz. V barobar lambda ko'paytirilgan nu ga teng edi. Yuqoridagi formulaga qo'ysak, n barobar s taqsim lambda ko'paytirilgan nu formulani hosil qilamiz. Yechish. N barobar kasr chizig'i suratida 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekund, maxrajida esa 3 ko'paytirilgan 10 14-chi darajasi Gz ko'paytiriladi 6/125 ko'paytirilgan 10 -7-chisi metrga.
Metr bilan metr qisqaradi. Gers bilan 1 taqsim sekund ham qisqarib ketadi. 10 darajasi minus 7 suratiga chiqsa 10 darajasi plus 7 bo'ladi. 8 bilan qo'shsak 10 15-chi darajasi hosil bo'ladi. Maxrajdagi 10 ning 14-chi darajasi bilan qisqarsa suratida 10 qoladi. 3 bilan 3 ham qisqarib ketadi. 10 ni 6.25 ga bo'lsak bu 1.6 ga teng bo'ldi. Demak, javob yozamiz. Shishaning nur sindirish ko'rsatkichi 1.6 ga teng. Keyingi masala. Interferensiyalanuvchi ikkita to'lqinning yo'llar farqi 3 lambda taqsim 4 bo'lganida to'lqinlarning fazalar farqi qanday bo'ladi? Berilgan delta x barobar 3 lambda taqsim 4 ga teng. Topish kerak bo'ladi delta fini. Yo'llar farqi bilan fazalar farqini bog'lovchi formula delta x barobar lambda taqsim 2 pi ko'paytirilgan delta fi ga teng. Bu yerdan delta fini topish uchun 2 pi delta x bo'linadi lambda ga. Yechish. Delta fi barobar kasr chizig'i suratida 2 pi ko'paytirilgan 3 lambda taqsim 4 bo'linadi lambda ga. To'lqin uzunliklar qisqarib ketadi. 2 bilan 4 ham qisqarsa, u holda bu teng bo'ladi 3 pi taqsim 2 ga. Demak, javob yozamiz. Fazalar farqi 3 pi taqsim 2 ga teng bo'ldi. Masalan, to'lqin uzunligi 500 nanometr bo'lgan monoxromatik yorug'lik to'lqini davri 2 mikrometr bo'lgan difraksion panjaraga tikka tushmoqda. İkinci tartibli difraksion maksimum qanday burchak ostida ko'rinadi? Berilgan. Lambda barobar 500 nanometr. Nanometrdan metrga aylantirsak, 5 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 7 metrga teng bo'ldi. D barobar 2 mikrometr. Bu teng bo'ladi 2 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 6 metr. N barobar 2 ga teng. Topishimiz kerak alfa burchakni. Difraksion panjara formulasidan foydalaniladi. D sinus alfa teng bo'ladi n lambda ga. Bu yerdan sinus alfa teng n lambda bo'lingan d ga. Alfani topish uchun arc sinus n lambda taqsim d ni topishimiz kerak bo'ladi. Yechish. Alfa barobar arc sinus kasr chizig'i suratida 2 ko'paytirilgan 5 ko'paytiruv 10 darajasi minus 7 metr bo'linadi 2 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 6 metrga. Metrlar qisqaradi. 10 darajalari ham qisqaradi. Suratida 10 minus 1 darajasi qoladi. Ikkilar ham qisqaradi. 5 ni 10 minus 1 darajasiga ko'paytirsak, bu 0.5. 0.5 esa 1 taqsim 2 ga teng. Arc sinus 1 taqsim 2 esa pi taqsim 6 ga teng. Pi ni 6 ga bo'lsak, bu 30 gradusga teng bo'ladi. Demak, alfa burchak 30 gradusga teng ekan. Keyingi masala. Difraksion panjaraning 1 mm masofasida 500 ta shtrix bo'lsa va ikkinchi tartibli maksimum 30 gradus burchak ostida kuzatilayotgan bo'lsa, yorug'likning to'lqin uzunligi qanday? Mikrometrda toping. Berilgan L barobar 1 mm, bu 10 darajasi minus 3 metrga teng. N barobar 500. Alfa 30 gradusga teng, n esa 2 ga teng. Topish kerak bo'ladi to'lqin uzunligi lambadani. D sinus alfa barobar n lambda formuladan foydalaniladi. Bu yerdan lambadani topish uchun d sinus alfa bo'linadi n ga. D esa l taqsim n ga teng. L uzunligi, n esa shtrixlar sonini bildiradi. Yuqoridagi formulaga qo'ysak, lambda teng bo'ladi L sinus alfa bo'lingan katta n ko'paytirilgan kichkina n ga.
Sinusning 30 gradusdagi qiymati 0.5ga tengdir. Hisoblash. Lambda barobar kasr chizig'i suratida 10 ni minus 3-chisi metr ko'paytiriladi. 0.5ga chiqqan natija esa 500 ko'paytirilgan 2 ga bo'linadi. 500 ni 2 ga ko'paytirsak 1000 chiqadi. 500 ni 2 ga ko'paytirsak 1000 bo'ladi. Bu 10 ni 3-chi darajasi degani. Suratiga chiqarsak 10 ni minus 3-chisi bo'ladi. Va 10 ni minus 3-chisi bilan qo'shiladi 10 ni minus 6-chisi. Hosil bo'ladi 0.5 ko'paytirilgan 10 ning minus 6-chisi metr. Bu esa 0.5 mikrometrga teng. Javob yozamiz. Lambda barobar 0.5 mikrometrga teng bo'ldi. Keyingi masalamiz. To'lqin uzunligi 0.5 mikrometr bo'lgan monoxromatik yorug'lik davri 2.9 mikrometr bo'lgan difraksion panjaraga tik tushmoqda. Ekranda nechta bosh maksimum kuzatiladi? Lambda barobar 0.5 mikrometrga teng bo'ldi. D barobar 2.9 mikrometr. Birliklar mikrometrda qoldiramiz, chunki hisoblash jarayonida ular qisqarib ketadi. Topishimiz kerak bo'ladi maksimumlar sonini, ya'ni difraksion panjara yordamida hosil qilinadigan maksimumlar nechta bo'lishini topishimiz kerak bo'ladi. Formulasi n maksimum teng 2 ko'paytirilgan d taqsim lambda qo'shiladi 1 ga. Hisoblash n maksimum barobar 2 ko'paytirilgan kasr chizig'i suratida 2.9 mikrometr taqsim 0.5 mikrometr. Chiqqan natijaga 1 ni qo'shamiz. Mikrometrlar qisqaradi. 2.9 2 ga ko'paytiriladi va chiqqan natijani 0.5 ga bo'linsa va 1 ni qo'shsak, bu 12.6 ga teng bo'ldi. Demak, u holatda biz yoza olamiz javobni. Difraksion panjara yordamida hosil qilingan maksimumlar soni 12 ga teng bo'ldi. Chunki 0.6 qismi bu to'liq maksimumni ifodalamaydi. Shuning uchun bosh maksimumlar soni 12 ta deb yoziladi. Aziz o'quvchilar, mana sizlar bilan o'tgan mavzularni takrorlash uchun bir nechta masalalar ishlab ko'rdik. Shu masalalarni yechimlaridan foydalangan holda bugungi topshiriqlarni bajaring. Birinchi topshiriq. Davri 1.5 mikrometr bo'lgan difraksion panjara 30 gradus burchakka og'dirilgan. Birinchi tartibli spektral chiziqqa mos keladigan to'lqin uzunligini nanometrda toping. Ikkinchi topshiriq. Yashil, ya'ni to'lqin uzunligi 0.5 mikrometr bo'lgan nur bilan yoritilgan va doimisi 100 mikrometr bo'lgan difraksion panjara nechta difraksion maksimumlarni hosil qiladi? 3-chi topshiriq. Ikkita monoxromatik yorug'lik to'lqinining bir nuqtadagi yo'llar farqi lambda taqsim 4 ga teng. Tebranishlarning fazalar farqini aniqlang. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr. Guten Tag, liebe Schüler, wir beginnen unseren Deutschunterricht und das Thema heutiger Stunde ist die Rolle des Lesens in meinem Leben. Und in unserem Lehrbuch gibt es solche interessante Sprichwörter über die Bücher. Erste ist, die Bücher sind stumme Lehrer. Das heißt, dass die Bücher können ohne Wörter etwas uns sprechen und sagen. Nummer zwei, Bücher haben ihre Schicksale. In jedem Buch gibt es interessante Geschichten, interessante Erzählungen und Romane und da kann man viel Interessantes für sich erfahren. Und Nummer drei, ein Buch ist ein Spiegel. Einmal kann man in einem Buch für sich etwas Interessantes entdecken und über sich erfahren. Das passiert auch meistens, ja? Und dann gehen wir zu sechs Büchern. Sie sind auch in unserem Buch und man muss bestimmen, warum sind diese Bücher, ja? Jetzt haben wir hier einige Wörter. Erste ist Rechnen, weiter technischer Aufbau eines Geräts.
Das ist vielleicht ein wissenschaftliches Buch. Eine bildliche Darstellung, Trainieren, Vergangenheit der Gesellschaft, ja, das kann Geschichte sein, und Lehre von Sein. So, nach diesen Bildern können Sie bestimmen, was für ein Buch und worum es geht. So, erste Buch sind über Ziere und Zeichen und das ist eine bildliche Darstellung. Das kann sein, dass in diesem Buch sind viele Fotos und sehr wenig Informationen. Das zweite Buch ist, heißt Klassische Mechanik. Ja, und dazu passt technischer Aufbau eines Gerätes. Hier sind Beschreibungen, wie die Geräte funktionieren. Das Buch Nummer 3, Einstieg in die Wirtschaftsmathematik. Ja, die Rede geht es um Mathematik. Und das kann sein, dass dieses Buch ist mit Trainieren. Das Buch Nummer 4 heißt Wer bin ich? Ja, das ist die Frage. Und man kann sein, dass es ist Lehre vom Sein. Nächstes Buch, Wilhelm Busch. Dieses Buch ist für die Kinder. Und in diesem Buch kann man über die Vergangenheit der Gesellschaft erfahren. Und das letzte Buch, Mentale Stärke. Mentale Stärke, das ist so nah zum Mathematik und dann heißt, das ist mit Rechnen verbunden. So, und dann weiter haben wir Wortschatz und wir lernen jetzt die Wörter, die wir in diesem Kapitel treffen. Erstes Wort heißt die Absicht. Das heißt, das, was jemand sich vorgenommen hat zu tun, ja, oder plant zu tun. Nächstes Wort, die Auszeichnung. Die Auszeichnung, das ist auch ein Preis, mit dem man jemanden für seine Verdienste auszeichnet. Das dritte Wort, die Erzählung, ja, eine relativ kurze Geschichte. Dann geht weiter, erfolgen, das ist ein Verb, das heißt etwas geschickt als Folge. Das Genre. Genre ist eine Art von Werken, ja, zum Beispiel Romane, Geschichte und so weiter. Das Gespenst. Das Gespenst, das ist der Geist eines toten Menschen, der den Lebenden erscheint. Weiter. Der Held. Jemand, der mit sehr großem Mund eine gefährliche Aufgabe löst. Das Herkunftsland, das ist Land, in dem jemand geboren und aufgewachsen ist. Oder kann man auch dieses Wort wie Heimat nennen, Herkunftsland. Die Vergangenheit, die Zeit, die schon vorbei ist. Und dann die Sage, eine sehr alte Erzählung von Helden, Kämpfen und so weiter. Und noch haben wir ein bisschen Wörter. Die Überlieferung, das ist das, was einen kulturellen Wert hat. Nächstes, der Vorgang, etwas, das geschieht. Der Zusammenhang, eine Beziehung oder Verbindung zwischen Dingen oder Tatsachen. Die Verordnung, eine Norm oder Maßnahme, die der Staat festgelegt hat. Das Testament, eine schriftliche Erklärung, in der jemand bestimmt, wer sein Vermögen nach seinem Tode bekommen soll. Ja, solche Testamente bekommen die Kinder nach dem Tod ihrer Eltern. Und dann haben wir einen Text und in diesem Text sind viele Lücken und wir müssen diese Lücken richtig lösen. So, dazu haben wir einige Wörter. Erste ist Buchwurm. Buchwurm, so heißen die Leute, die viel lesen. Ja, immer in der Freizeit haben sie das Buch mit und können es lesen. Weiter das Wort Hobby, schon bekannt für Sie. Lehrbücher. Lehrbücher haben die Schüler in der Schule und sie verwenden diese Bücher für das Lernen. Weiter Menschen, auswendig, das heißt, man muss irgendein Gedicht lernen und dann erzählen. Lesen, es ist klar, und die Buchstaben. Jedes Wort besteht aus den Buchstaben, ja? So, Kinder, und jetzt wir lesen diesen Text und zusammen richtig diese Wörter in die Lücken stellen. Die Rolle des Lesens in meinem Leben. Ich heiße Bigmatan Bigzot Sultan. Ich bin Student der Nationalen Mirzo Ulugbek Universität von Usbekistan. Als ich in meiner Kindheit gelernt hatte, so dazu passt das Wort die Buchstaben, begann ich die kleinen Märchen zu lesen. Ich war... Ja, wenn er viel liest, dann heißt er Buchwurm. Ich war Buchwurm,
Stundenlang hatte ich Bücher gelesen und auswendig gelernt. Immer wenn die Gäste zu uns kommen, hatte ich ihnen Märchen erzählt, die ich auswendig gelernt hatte. Bücher zu lesen ist mein, natürlich, Hobby. Oft kaufe ich immer verschiedene Bücher. Ich habe zu Hause ein Bücherregal und verschiedene Bücher. Romane, Detektivromane. Und dann müssen wir auch ein Buch stellen und hier haben wir Lehrbücher. Gedichtsammlungen und die Bücher über den Lebenslauf der berühmten Menschen. Immer schenke ich meinen bekannten Freunden Bücher zum Geburtstag. Das Lesen hat mein Leben ganz verändert. Jetzt schreibe ich Gedichte. Ich habe viele Gedichte geschrieben. Zwei meiner Gedichtsammlungen wurden herausgegeben. Also, Lesen spielt in meinem Leben eine große und entscheidende Rolle. So, Kinder, und dann nach diesem Text gibt es auch die Fragen. Seht ihr bitte aufmerksam und bestimmt ihr bitte, welche Fragen müssen dazu passen. Erste Frage, wie ist Behzod Sultan zum Lesen gekommen? Nummer 2, welche Bücher hat er auf seinem Bücherregal? Nummer 3, warum schenkt er seine Bücher? Nummer 4, was macht Behzod Sultan mit den Gedichten? So Kinder, dann erinnern wir uns an unseren Text und da war Antwort auf erste Frage. Als ich in meiner Kindheit die Buchstaben gelernt hatte, begann ich kleine Märchen zu lesen. So, das heißt, dass Behzod Sultan zum Lesen als kleines Kind gekommen. Nummer 2. Welche Bücher hat er auf seinem Bücherregal? Und in dem Text steht Romane, Detektivromane, Lehrbücher, Gedichtsammlungen und die Bücher über den Lebenslauf der berühmten Menschen. Warum schenkt er seine Bücher? In dem Text steht, dass er schenkt die Bücher zum Geburtstag der Freunden. Ja? Immer schenke ich meinen bekannten Freunden Bücher zum Geburtstag. Und was macht Behzod Sultan mit den Gedichten? In dem Text stand, dass er schreibt die Gedichte. Und was macht er noch? Ich habe viele Gedichte geschrieben. Zwei meiner Gesamtsammlungen wurden herausgegeben. So, Schüler. Und jetzt arbeiten wir mit Grammatik und mit den Übungen dazu auch. Das Thema der Grammatik ist Konjunktiv 2. So, was bedeutet Konjunktiv 2? Konjunktiv 2 verlassen wir die reale Welt und widmen uns in der realen Welt. Die reale Welt ist das Reich der Fantasien, der Vorstellungen, der Wünsche, der Träume, der realen Bedingungen und Vergleiche. Aber auch der Höflichkeit. Diese gedachten, angenommenen oder möglichen Sachverhalte, die nicht real sind und nicht existieren, werden mit Konjunktiv 2 gebildet. Zum Beispiel, ich hätte ein Haus. Ja, das ist mein Traum. Ich möchte ein Haus haben. So, und wie bildet man Konjunktiv 2? Konjunktiv 2 kann man mit drei Hilfsverben bilden. Erste ist das Verb sein, bekommt Form wäre. Zweite ist das Verb haben, bekommt Form hätte. Und dritte Hilfsverb ist werden, das bekommt Form würde. Und dazu kann man auch Modalverben nehmen. Zum Beispiel hier im Beispiel steht Modalverb könnte. Ja? Und was bekommen wir? In unserer realen Welt, ich bin immer allein, ja? Und wir können da träumen. Wäre ich doch nicht immer alleine, ja? Das Verb sein wäre bekommen. Ich habe keine Freunde, ja? Und unser Wunsch ist, hätte ich doch nur ein paar Freunde. Ich wohne in einer Holzhütte. Würde ich doch nur in einem Palast wohnen. Ja, hier stehen zwei Verben. Das Verb würde, das unser Traum zeigt, und das Verb wohnen steht jetzt im Infinitiv am Ende des Satzes. Weiter mit Modalverb. Ich kann nicht in Urlaub fahren. So, das Modalverb bekommt Form, könnte ich doch bloß in Urlaub fahren.
Und letzte, ich gewinne nicht im Lotto. Und wieder, wie im dritten Fall, stellt das Verb würde im Konjunktiv 2 Form, das zeigt unser Traum, und das Verb gewinnen bekommt Form in Infinitiv und steht am Ende des Satzes. Und der Satz lautet, würde ich doch endlich im Lotto gewinnen. So, und jetzt machen wir dazu die Übungen. So, in diesen Sätzen haben wir die Lücken und am Ende des Satzes haben wir die Verben. Die müssen in diesen Sätzen sein. Und im ersten Satz haben wir ein Lücken und im zweiten Teil des Satzes haben wir zwei Lücken. Das heißt, dass im ersten Satz steht nur ein Verb und im zweiten Teil des Satzes stehen zwei Verben. Wenn ich mehr Zeit dazu passt das Verb hätte. Und dann, wenn wir mit zweiten Verb arbeiten, müssen wir das Verb würde stellen. Würde ich diese mit meinem Kind verbringen. Und verbringen bleibt in Infinitiv. So, und dann weiter. Wir haben auch hier drei Verben. Tun, fliegen und können. Und wir müssen diese Verben richtig dazu stellen. Was, du, wenn du zum Mond. Ja, im ersten Teil passt das Verb tun. Wenn wir arbeiten mit dem Verb, dann müssen wir auch das Verb würdest stellen. Was würdest du tun, wenn du zum Mond fliegen könntest? So, und jetzt Nummer 3. Wenn ich eine Prinzessin aus dem Märchen, schöne Kleider und die Verben sein und anziehen. Ja, jemand träumt, dass sie eine Prinzessin möchten sein, dann muss so aussehen. Wenn ich eine Prinzessin aus dem Märchen wäre, würde ich schöne Kleider anziehen. Nummer 4. Es eine andere Option, ich das nie und die Verben geben und wählen. Würde es eine andere Option geben, dann würde ich das nie wählen. Hier bekommt man so. Und Nummer 5. Wenn ich so stark wie er, hier passt das Verb sein in Konjunktiv 2 und bekommt Form wäre. Wenn ich so stark wäre wie er. Und dann müssen wir das Verb haben mit dem Verb würde zusammenstellen. Würde ich diesen schweren Stein auch haben. So. Das war erste Übung und dann haben Sie diesen Text und lesen Sie bitte diesen Text aufmerksam und dann machen Sie bitte diese Übung. Dazu haben Sie 5 Sekunden Zeit und nach der Zeit beendet, dann korrigieren wir diese Aufgabe. Wie haben Sie das richtig gemacht? So, die Zeit geht los. So, Kinder, und jetzt können wir korrigieren. Dieser Text. Jetzt lese ich vor und dann bitte korrigieren Sie. Wenn ich für eine Woche nach Italien gefahren wäre, hätte ich zuerst Rom besucht und hätte viel Zeit gehabt, italienische Eissorten zu probieren. Ich wäre daran interessiert gewesen, den Vatikan zu besuchen und wäre auch nach Cagliari an den Strand gefahren. Wenn das Wetter schön gewesen wäre, hätte ich schwimmen gehen können und surfen. Und abends hätte es mich gefreut, mit meiner Familie zu telefonieren und ihr alles zu berichten, was ich erlebt hätte. Und als ob es noch nicht genug gewesen wäre, wäre ich dann noch nach Pisa gefahren, um den Universitätsstadt kennenzulernen. Und wenn es die Zeit zugelassen hätte, hätte natürlich Benedikt mit seinen schönen Botschaftfahrten nicht fallen dürfen. Dafür dürfte man aber nicht wasserscheu sein. Bevor ich wieder nach Hause gefahren wäre, hätte ich in Karle vorbeigeschaut. Dafür hätte man aber bereit sein müssen, die deutschsprachigen Touristen um sich herum zu haben. Alles in einem wäre das eine wunderschöne Woche in Italien gewesen. So, Kinder, alle Wörter, die müssten in Lücken stehen,
habe ich unterstrichen und bitte korrigiert, richtig haben Sie das gemacht oder nicht. So, und jetzt bekommen Sie selbstständige Arbeit für nächste Stunde. Also Sie müssen schreiben, welches Buch würden Sie gerne lesen und begründen Sie bitte, warum dieses Buch interessiert so Sie. Und heutige Stunde ist zu Ende. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.